toji qizni yaxshi ko'rib qolsangiz, mabodo endi har xil vaziyat bo'ladi-ku. Uydagilar qanaqa qarashadi unga? Olib berishgan bo'larmidi? Yo'q. Olib berishmaydi. Tojikda ishonib bo'lmaydi. Najiyani bilsan, toji nima deydi? Tojidan do'sting bo'lsa, oldingda oyboltang bo'lsin degan narsalar ham bor. Lekin ba'zi o'zbeklar orasida fikr bor, tojikka ishonib bo'lmaydi yoki Tojik senga do'st bo'lmaydi degan narsalar ham bo'ldi, qanaqadir. Endi bu fitna. Xudo xohlaydi-da, musulmon odam bir bo'lishi kerak-da. Ular ham musulmon baribir. Sen musulmon, o'zbeklar ham, tojiklar ham bir musulmon odam. Endi bo'ldi-ku, Moskvada, boshqa joylarda o'zbeklar 100ta bo'lib, tojiklar 100ta bo'lib bir-birini endi nimadandir chiqaradi mana shu mojarolar. Shu boya aytgan gapimga qaytamiz. Senga biz urodim deb bo'lay. Shuning uchun xulofoy ularda ham bor, bizda ham bor. Uni hech bir natsistlik qilish kerak emas bu. Hamma bir musulmon banda. Hamma Alloh bandasi. Birga yashaganmiz ham 2 yillab birga bitta kvartirada yashaganmiz. Tojik, o'zbek, birga. Shu yomonlik ko'rmadingiz, ha? Birga osh qilib yeb qo'na bo'lgan. Ajishkas bo'lardi. Bir-biriga. Qo'llaydi bir-birini. Bir-birini qo'llaydi. Shuna qilsa, yordamdan qilsa, biron yomon vaziyatga tushib qolsa, ko'chada biron narsa bo'lsa, bir-birini qo'llaydi hammasi. Tashab qilmaydi. Naboratchi ham bor. Ya'ni ishoning men anchadan beri Tojikistonda emasman. Men Tojikistonda yashayman, lekin o'zbekman. Ha, Tojikistonlik o'zbeksan. Tojikistonda 9 yildan beri men yurt ishlaman da. Naqa bemalol uylanib ketasiz. Ota-onamiz umuman o'zingiz Tojiksiz. O'zbekcha qaydan siz? Tojikistondan. Tojikistondan. Dushanbedan o'zbek. Ya, tojiksiz, o'zbekcha bilasiz, tojikcha bilasiz. Umuman hali tilda farq ko'rmadim men. Aksent ham yo'q, o'zbek zo'r bilarkansiz o'zbekcha. Kap yo'q. Unda kuchayadi. Dinimizda musulmon bir-biriga aka-uka deganda. Aka-uka bilan urushib ketavermaydi-ku. O'zbek bo'ladimi, tojik bo'ladimi, aka-uka bilan urushib ketavermaydi-ku, haqiqatda. Mashin singari dinimiz sus sabab ming afsuski shunday holatlar bo'lib turadi. Xudoim o'zi bu narsaga chek qo'yadi. Bugungi dasturimizda jiddiy mavzu o'zbeklar va tojiklar. Nega ular bir-birini yomon ko'radi? Hozir aynan shu mavzuni yoritish uchun o'zbeklar bilan suhbatlashamiz. Ular nega tojiklarni yomon ko'radi? Mana shu videoga like bosing va keyingi dasturlarimizda buning teskarisi tojiklar o'zbeklarni nega yomon ko'radi? Mana shuni aniqlashga harakat qilamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum aka. Juma muborak bo'lsin. Aka, video olyapmiz hozir bir yaxshi tema bo'yicha. Bir ikkita savol beraman hozir sizga. O'zbekistonda yoki shu yerda tojik oshnalaringiz bormi? Tojik millatiga ma'lum. Ko'p. Qanaqa odamlar ular? Yaxshimi? Qanaqa? Yaxshi odam. Yomon odam. Endi tojik yomon. Yomoni ham bor, yaxshi ham bor. Endi hamma millatda bo'lgan ekan-da. Hamma millatda bor, lekin yomonlik ko'rganim yo'q. Ba'zi o'zbeklar tojiklarni yomon deb o'ylab ishonish mumkin emas deydi, yomon deb o'ylaydi qanaqadir oddiy munosabatlarda hamda. Endi shunga qanaqa qaraysiz? Ko'pmi? Ba'zi endi balkim bordir, yomonlik qilsa yomon ko'rib qolishi mumkin. Endi atak musulmon odam yomonlik qilmaydi. Umuman inson sifatida nima farqi bor? Inson sifatida farq yo'q. Misol uchun biz o'zbeklar yuvoshroqda, men shunisini bilaman. Tojiklar misol uchun men tojik bo'lsam, men birontasi bir yoqalayotgan bo'lsa, misol menga tojik bir birodarim kelib, nima bo'lyapti, nima deb oralashadi-da. O'zbek bo'lsa, qo'yinglar akalar, ukalar deb shunga deydi yoki demak ketib qolasiz aka. O'zbekistonda yo shu yerda tojik oshnalaringiz bormi? Ko'p. Ko'pmi? Ular qanaqa odam? Normal odam. Aynan odam sifat, inson sifatida. Yarim qarindoshim Tojikistonda yashaydi. Qaz zo'r zo'r. Tog'alarim hammasi shu yerda. Hay, o'zingiz qaydansiz? Men Surxondaryodaman. Surxondaryodan. Ha, yaqinda chegaradami bo'lsa kerak. Chegaram, men onam Tojikistonlikman. Zo'r. Qanaqa o'zbeklar bilan tojiklarni farqi bormi muomalasida? Balki birorta nimasida? Semya bezurodim deb bo'yat deydi. To'g'ri, to'g'ri. Bu eskidan qolgan gap. Shuning uchun o'zbeklarda ham bor, vafoy tojiklarda ham. Tojiklarda ham bor. Umuman xalq nimasi yo'q-a, farqi yo'q-a menimcha. Bu farq bor, hammamiz bir musulmon bandamiz. Gap yo'q. Yana ko'p ko'p emas, endi ba'zi bir o'zbeklar tojiklarga ishonib bo'lmaydi degan gapi bor. Bilmadim sizlar, endi men eshitganman to'g'risi. Ba'zi o'zbeklar tojiklarni sal nima desa bo'ladi. Endi bo'ldi-ku, Moskvada, boshqa joylarda o'zbeklar 100ta bo'lib, tojiklar 100ta bo'lib bir-birini endi
nimadandir chiqaradi mana shu mashu mojarolar. Shu boya aytgan gapimga qaytamiz. Senga biz urodim deb bo'lmaydi. Shuncha qulaqoy ularda ham bor, bizda ham bor. Uni hech bir natsistlik qilish kerak emas bu. Hamma bir musulmon banda. Hamma Alloh bandasi. Uylangansizlar, mobodo uylanmagan bo'lganingizda, mobodo yoshligi qaytib qolib, 15 yil orqaga qaytib qolganingizda, 10 yil bu tojik qizni yaxshi ko'rib qolsangiz, uylangan bo'larmidingiz? Uydagilar nima derdi unga? Meni onam tojikistonlik deb aytdi. Umuman unga qarshilik bo'lish mumkin. Ha, oiladan hech o'zingizda ham farqi yo'q. Farqi yo'q. Qano qilib o'zbeklar bilan tojiklarning orasidagi muammolarni yaxshilasa bo'ladi. Mana oxirgi yillarda yaxshi bo'lyapti sekin-sekin, mana Xudoga shukr, chegaralar ochildi. Qarindoshlar bir-birini bemalol ko'rib keladigan bo'ldi. Oldin sal chegaramizdan o'tish qiyinroq edi. Hozir zo'r bo'ldi. Tojikistonga bemalol borib kelsa bo'ladi. Tojikistondan O'zbekistonga kelib, Samarqand, Buxoroga kelib, bemalol aylanib ketishyapti bir oy qilib. Yana nimalar qilsa bo'ladi? Shu bu yerdagi o'zbeklar bilan bu yerdagi tojiklar. Qano qilib tojiklar bilan mana shuni o'zi yetarli hozir. Yo'l ochildi, bordi, keldi, boshlandi. Xudo xolasa bundan buyog'i yaxshi bo'lib ketaveradi. Bemalol bo'lib qoldi. Bu yerdagi o'zbeklar bilan tojiklarga nima degan bo'lardingiz? Sam g'alaba inson bo'lish kerak ular. Bir-biriga bu sal turtib ketsa nima turtibsan? Bu bexosdan turtiyorish mumkin. Bu sam g'alaba inson bo'lish kerak. Bo'ldi, boshqa hech narsa deya olmayman. Insofga inson bo'lsa odam hammasi normal bo'lib ketaveradi. Tushunarli. Aka sog' bo'lasiz, katta rahmat. Ishtirokingiz uchun rahmat. Masalan, o'zbek odam bilan tojik odam nima farqi bor? Farqi yo'q. Asli ikkalasi ham odam. Farqi yo'q. Umuman millatimiz, masalan, biz o'zimizga yarasha odatlarimiz bor, ularning ham o'ziga yarasha odatlari bor. Umuman o'zini tutish, turishida, odobida qandaydir farqi bormi? Deyarli farqi yo'q. Ularning odati ham, nazasi ham bir. O'zbekistonda yo Tojikistonda yo shu yerda umuman tojik oshnalaringiz bormi, do'stlaringiz? Albatta bor. Ular qanaqa odam? Ular bizni islom birlashtiradi. Mana masjidga kelsak, yaqin o'sha tanigan, birga ishlagan odamlar bor. Demak, yaxshi odamlar-da ular ham. Tushunishim bo'yicha. Endi asli yaxshi, yomonligi u millatiga emas. Qanaqalik ham millatga ham o'ziga yarasha yaxshi, yomon tomonlari bor. Lekin biz endi Xudoga shukr, yaxshi o'rtoqlarimiz. Yomonligi uchramaganmiz. Yomonligi, gap yo'q. Yana bitta nima, masalan, oxirgi nimalarda bo'ldi, 1 yil oldinmi, 2 yil oldinmi, Moskvada 100-100 bo'lib, o'zbek, tojik, o'sha nima sababdan deb bo'ladi? Nimaga, masalan, umuman o'zimizdan olib qaraganda ham tojikka ishonib bo'lmaydi degan gaplar bor. Ba'zilar, hamma emas, ko'p emas, lekin kamchilik bo'lsa ham 5 qo'l, 5 qo'l. Mush bo'lsa aka-uka bo'ladi. Hammasi jamlansa bir bo'ladi. U tarqatib yorsa, har bittasi tojik, o'zbek, qirg'iz, qozoq, turkman bo'lib tarqalib ketsa, unda endi yoshingiz katta ekan, uylangan bo'lsangiz kerak. O'g'il bola, farzandlaringiz bormi? Bor, farzand. Masalan, tojik qizi yaxshi ko'rib qolsa, mabodo, olib bergan bo'larmidingiz? Nega olib bermayman? Beraveraman. O'ylab o'tirmasan, bemalol. Chunki dini bir bo'lgandan keyin, urf-odati bir bo'lgandan keyin, bizni ham yurtimizda qancha tojiklar yashayapti. To'g'ri. O'z vaqtida sizni sog'ingizdan xabar olib tursa. Gap yo'q. Yomonmi? Xo'p, qanday qilib o'zbeklar bilan tojiklar orasidagi muammolarni oddiy, masalan, ko'chada yurgandimda turtilib ketsa ham ba'zi janjallar chiqib ketadi-da, ba'zida turtilib ketsa ham qanday qilib shu bir-biriga ola qarashni yaxshilasa bo'ladi? Oxirgi yillarda yaxshi bo'ldi, masalan, chegaralar ochilib, qarindoshlar bir-biriga keladigan bo'ldi. Bemalol o'zbek odam Tojikistonga borib aylanib keladigan bir turist sifatida yo prosta mehmon sifatida tojiklar ham kelishyapti mana Samarqand, Buxoro, umuman O'zbekistonni любой joyda bir oygacha bemalol yashashlari mumkin-da hozir. Hozir yana bulardan tashqari yana nima qilsa bo'ladi ikkita millatni do'stlashtirish uchun, yana ham kuchliroq do'st bo'lish uchun? Endi avvalambor bularni hammasini dunyoqarashini o'zgartirish kerak. Bu insonlarni birlashtirib turadigan millat emas, bu din. Hamma mana shu millatchilikdan kelib chiqadi bu narsalar. Islomni millatchiligi yo'q,
hammasi Ibrohim alayhissalom millatida. Ana shuni tushungan odam bu boshqa narsalarga fitnalarga aralashmaydi. Tojik do'stlaringiz bormi bu yerda? Shu yerdami, O'zbekistondami, tojik millatiga? Tojik do'stlarim bor. Sizlar bormi? Qanaqa odam o'zi u? Normal. Yaxshimi? Normalmi? Yomonlik ko'rmadingizmi? Yo'q. Yaxshi. Umuman o'zbek odam bilan tojik odamni nima farqi bor deb o'ylaysiz? Qiziqqon bo'lsa kerak, tojik millati o'zbek millati yuvoshroq sal. Yuvoshroq. Meni fikrimcha. Umuman inson sifatida nima farqi bor? Inson sifatida farqi yo'q. Misol uchun biz o'zbeklar yuvoshroqda, men shunisini bilaman. Tojiklar misol uchun men tojik bo'lsam, men birontasi bir yaqalayotgan bo'lsa, misol menga tojik bir birodarim kelib, nima bo'lyapti, nima deb aralashadi-da. O'zbek bo'lsa, qo'yingdan akalar, ukalar deb shunday. Yo'q, deydi, yoki demak ketib qoladi. Ketib qoladi shunaqa. Mabodo endi hayotda hamma narsa bo'ladi-da. Hali uylanmagansizlar ikkitani ham. Tojik qizni yaxshi ko'rib qolsangni, sevib qolsangni-da mabodo. Uylangan bo'larmiding, uydagilar nima deydi bunga? Meni ota-onam umuman qarshi emas. Menga asosiy musulmonmiz-u. Din bitta. Dinimiz bitta shu. Sizda-chi? Albatta shunday. Naqa bemalol uylanib ketasiz. Ota-onamiz umuman qarshi. O'zingiz tojiksiz. O'zbekcha qaydan so'zi? Tojikistondan. Tojikistondan? Dushanbedan o'zbek. Ya, tojiksiz o'zbekcha bilasiz, tojikcha bilasiz. Umuman hali tilda farq ko'rmadim men. Aksent ham yo'q, o'zbek zo'r bilarkansiz o'zbekcha. Kafi yo'q. Xo'p, qano qilib masalan Moskvada bo'lyapti-da, 100 ta o'zbek, 100 ta tojik bo'lib urushgan eshitgan bo'lsangiz kerak. 2 yil oldinmi, qanchadir oldin bo'ldi-ku. Qano qilib mana shunaqa muammolarni oddiy insoniy muammolarni o'zbeklar bilan tojiklar orasida yaxshilasa bo'ladi. Nima qilsak? Din tomonidan, men shu tarafdan. Din sizlashib qolganda oramizda. Chunki qora tanli, oq tanli farqi yo'q bizning dinimizda. Millatchilik umuman yo'q. Din bu narsaga qarshi. Men buni aniq bilaman. Agar dinimizni yuksaltirsak, o'z nimamizda, aqidamizda deyiladimi? O'zim shunda kuchayadi. Dinimizda musulmon bir-biriga aka-uka deganda, aka-uka bilan urushib ketavermaydi-ku. O'zbek bo'ladimi, tojik bo'ladimi, aka-uka bilan urushib ketavermaydi-ku, haqiqatda. Mana shuning singari dinimiz sus sabab, ming afsuski, shunday holatlar bo'lib turadi. Doim o'zi bu narsaga chek qo'yadi. Xo'sa, bu narsani bu vaqtda so'ramang. Xudo xolasa, akalar katta rahmat fikrlaringiz uchun. Zo'r fikr bo'ldi. Sog' bo'lasiz, aka. Xo'p, mayli. Xo'p. Xudo xolasa. Umuman o'zbek odam bilan tojik odam nima farqi bor? Inson sifatida, prosta odam sifatida. Farqi bo'ladi. Farqi yo'q-a? Oshnalaringiz bormi? O'zbekistondami yo bu yerdami tojik oshnalaringiz bormi? Bor, bor. Ular qanaqa odam? O'zimizdan odam, qanaqa odam? Yo'q, odamga muomalasida farq qiladimi balki? Haqqi men. Muomalasi ham farq. Endi har xil odamlar bo'ladi aka. O'zbeklarda ham bor, tojiklarda ham bor. Yaxshisi ham, yomoni ham bo'ladi-da. Shunaqa. Ruskiylarda ham bor. To'g'ri. Yana bir nima? Endi oxirgi payt, oxirgi 2 yilda bo'ldi shikli. 100 ta o'zbek, 100 ta tojik bo'lib Moskvada o'qib yurgan paytlari bo'ldi, to'g'rimi? O'sha ham nimadandir kelib chiqdi. Balki ikkitasi bir-biriga turtilib ketgandir-da, haligilar urushsa orqasidan 100 ta 100 ta kelib urushgandi. Ikkita ahmoq deb-da. Nimadandir kelib chiqadi-da, 100 ta odam ham nima emas-ku? Haligi xayolda, fikrda nimadir borki, tojiklar yomon degan yo tojiklar orasida o'zbeklar yomon degan fikr borki, shu 100 ta 100 ta urushyapti bir-biriga qarshi. Qano qilib yaxshilasa bo'ladi oradagi muammolarni. Prosta haligi odam sifatida haligi bunaqa haligi bir-biriga jabr yetkazib o'lib ketganlar ham bo'ldi-da endi. Qano qilib yaxshilasa bo'ladi shu muammolarni oddiy. Tushunmadim. Men tushunmadim. Agar dinni yaxshi bilsa, orada muammo bo'lmaydi. Butun dinini yaxshi bilsa, musulmon. Orada muammo bo'lmaydi. Tushunarli. Bo'l, o'zbek odam bilan tojik odamni oddiy inson sifatida nima farqi bor? Inson sifatida insoniylik hammasida anaqasi bor-da. Farqi bormi, yo'qmi o'zbek bilan tojikning? Farqi yo'q bo'lsa kerak, hamma insonu bor. Aha. Musulmonda xudo xolosa. To'g'ri, farzandlaringiz bo'lsa kerak-a? Albatta. Mabodo o'g'lingiz tojik qizni yaxshi ko'rib qolsa, olib bergan bo'larmidingiz? Olib berardim-da. Bemo o'ylab o'tirmasdan. O'ylab o'tirmay olib berardim. Yo'q, gap yo'q aka. O'zbek bilan tojikning nima farqi bor o'zi? Kak odam sifatida, inson sifatida. Tanishlaringiz bormi? Suryapsizmi sizlarcha? Yo'q, ishlayman. Xo'p, tanishlar bormi tojiklardan? Bu yerdanmi, O'zbekistondanmi do'stlaringiz? Ular qanaqa odam? O'zini tutishi, muomalasi?
Tojiklarda sal naqa boru, ajratish boru, hammasida emas, yuqolyapti naqa narsalar. O'zbek tojik ajratmayapti o'zi. Eskilarda bo'lganlar. Haqiqatda mana shu ajratish to'g'risida o'zbekdan o'zimizda ham borda masalan. Hali hammamas, yarmi ham emas, bitta ikkita topiladi, tojikni ishona bo'lmaydi. Dajiyani bilsan, tojik nima deydi? Tojikdan do'sting bo'lsa, oldingda oy bo'ltang bo'lsin degan narsalar ham bor. Endi bu har xil gapirganlar bor, to'g'ri. Navbaratni aytganlar ham bor. Shunday odamlar eshitdim, ya'ni tojikda o'zimizdan kutmagan, lekin tojik bola menga shunchalik yaxshi kelganlardan bor degan navbarat aytganlar ham bor. Har xil, ya'ni kimda qanday odamga o'xshashida teng kelgan, tepib qolganlar. Yaxshi odam o'zbek ichida ham, yomoni ham, tojik ichida yaxshisi ham, yomoni ham. Yomoni yaxshisi bor. Mening fikrim. Yana bitta nima, uylanganmisiz yo'qmi? Tojik qizni yaxshi ko'rib qolsangiz, mabodo endi xalqlar vaziyat bo'ladi-yu, uydagilar qanaqa qarashadi unga? Olib berishgan bo'larmidi? Yo'q. Olib berishmaydimi? Farqli, chunki farqli bizning sal kulturimiz, o'shanga bizniklar kulturimizda nafasini davom qilishni xohlaydi. Ya'ni menda yomon niyat emas, prosta ularda kulturi sal farqli va bizniki farqli o'shanga. Ya'ni u ajratish ma'nosida emas. Ya'ni cha o'zini majburlasam ham rozi bo'lishadi. Ya'ni men natmayman, hurmatim deganicha. Albatta. Umuman tojiklar haqida qanaqa fikrdasiz umuman? Masalan, ularni ko'ramiz-ku bu yerda. Yuriga yomon pajashkasi bo'lardi. Bir-biriga. Ya'ni qo'llaydi bir-birini. Bir-birini qo'llaydi. Qancha narsa yordamdan qilsa, biron yomon vaziyatga tushib qolsa, ko'chada biron narsa bo'lsa, bir-birini qo'llaydi hammasi. Tashabbus qilmaydi. Ya'ni navbaratchi ham bor. Ya'ni ishonib men anchadan beri Tojikistonda emasman. Men Tojikistonda yashayman, lekin o'zbekman. Lekin Tojikistonlik o'zbeksan. Tojikistonda 9 yildan beri men yurt ishlaman da, ya'ni shunga tushunarli. Qaysi nimadan? Qaysi obmas? Men Moskvadanman. Yo'q. Tojikistonda Tursunzodadan. Aka, katta rahmat, sog' bo'lasiz. Ishlaringizga omad. Mana do'stlar, videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, biror bir o'zbek, biror bir tojik haqida yoki tojik xalqi haqida hech qanday yomon gap gapirgani yo'q. Ularning hammasi bir ovozdan, tojiklar ham biz singari odam, dinimiz bitta, urf-odatlarimiz o'xshash degan javoblar berishdi. Biz bu video bilan ba'zi bir millatchilarga bir ikkita yomon odamni deb butun bir millat haqida yomon fikrlamaslik kerakligini aytmoqchi bo'ldik xolos. Bunday odamlar ko'p bo'lmasa ham oramizda topilib turadi. Axir o'zingiz ko'rdingiz, Moskvada 2 yil oldin va 1 yil oldin bo'lgan voqealar va 100 ta o'zbek, 100 ta tojik bo'lib bir-birini urib, mayib qilish darajasiga bordi. Ba'zi bir odamlar o'lib ketdi mana shu janglarda. Bular o'z-o'zidan paydo bo'lmagan. O'zbeklar tojiklarni negadir tojiklar ham o'zbeklarni nimagadir yomon ko'rishadiki, shunday bo'lyapti. Lekin nima bo'lganda ham arzimagan sababni deb bizni katta millatimiz, o'zbek va tojiklar, anchagina ko'p sonli millatimiz bir-birini yomon ko'rishiga umuman tushunib bo'lmaydi. Bu videodan kerakli xulosa chiqardingiz degan umiddaman. Bu video haqida o'z fikr mulohazalaringizni, aynan tojiklar haqida o'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sizning ham tojik do'stlaringiz bormi? Ular qanday odamlar? Kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling. Abu Sahi Sankt-Peterburgdagi O'zbekiston fuqarolarini srochni ishga qabul qiladi. Vakansiyalari juda ko'p. Ish haqi 35 ming rubldan 60 ming rublgacha. Va yana qo'shimcha xizmatlar. Hujjat tayyorlashda yordam beramiz. Patent olishda, strahovka, meditsinskiy polis, yurist xizmati, kirdi chiqdi qidirish uchun Qozog'istonga mashinalar xizmati va hokazolar xizmat ko'rsatish litsenziyaga ega. To'liq ma'lumotni abusahi.ru saytida olasiz. Biz bilan bo'ling.